УЗО inson hayotini saqlab qolishda, ya'ni tok urishidan o'zini ahamiyatiga ega. Ya'ni izolyatsiya buzilganda, aristonda ten yoriladigan bo'lsa, namlik tushib, kabel izolyatsiyasi buziladigan bo'lsa, inson hayotini tok urishidan, shuningdek, tokning ortiqcha yerga oqib o'tishidan himoyalaydi. УЗО устройство защитного отключения bizda bu ko'rib turishimiz mumkin sxemasidan электромеханический. Buni tekshirishni yo'llarini o'rgataman. Test knopkasini bossangiz yetarlicha. Mana sxemasidan ko'rinib turibdi. Bizda fazadan qo'shimcha blok kontakt orqali test knopkasi orqali qarshilik orqali nolga kelyapti. Ya'ni kirayotgan, chiqayotgan tokda farq bo'lganda o'chirib tashlaydi. Yoqamiz, test knopkasini bosamiz, o'chadi. Bo'ldi. Bu elektromexanik bo'lgani uchun buni magnit yordamida ham tekshirsak bo'ladi. Magnitni mana katushkasiga yaqin olib boramiz, bunday. Topsak bo'ladi shu atrofda. Ha, teskari ishlab turgan ekanmiz. Yana bu tomoni bilan qilish kerak ekan. Yoqamiz va magnitni olib borsak yetadi. Ya'ni magnitda hosil bo'lgan magnit maydon ta'siridagi u yerdagi zaryadlangan zarrachaning tartibli harakati chulg'amdagi hosil qilgan elektr toki o'zini ishlash uchun yetarlicha. Lekin bu o'ta yuklama va qisqa tutashuv tokidan himoya qilmaydi. Faqatgina 100 tadan bittasi qisqa tutashuv toki утечка ga sababchi bo'lgandagina tashlashi mumkin. Shuning uchun shu sababli mana bunday qilib sosiskalarda sinash noto'g'ri. Bu yerda hech qanaqa qisqa tutashuv bo'lmayapti. Bor yo'q iste'molchi qisqa tutashuv bo'lishi uchun bu yerda bir necha amperlar tok bo'lishi kerak. Agar bu sizda sosiska bo'ladimi, kolbasa bo'ladimi, farqi yo'q. Bu o'chmaydi, bunda sinalmaydi. Agar uni to'g'ri sinaydigan bo'lsak, aytib o'tgandim bir gapimda, hattoki sabzavotda ham tashlaydi deb. Mana gapimni isboti. O'zi faqatgina kirayotgan, chiqayotgan toklar farq qilganidagina o'chiradi. Demak, inson hayotini saqlab qolishda ahamiyat katta, lekin albatta заземление bilan qo'yilishi kerak. Заземление bo'lmasa, sizni tok urgandan keyin o'chadi. Заземление bo'lsa, bu izolyatsiya buzilgan darhol tashlaydi va yoqishga bermaydi. Lekin buni oyda bir marta yoqqandan keyin test knopkasini bosish orqali mana bunday tekshirib turish kerak. Ya'ni ishchi holatda bo'ladi. Agar yoqqaningizdan keyin test knopkasini bossangiz tashlamadimi, oddiy выключатель dan farq qolmaydi. Uni darhol almashtirish kerak yangisiga.